internetdagi o'g'rilar degan bo'laveradi. Shularni hozir yangi nom bilan, yangi programma bilan o'sha o'g'rilarning uslublarini yozishgan ekan. Ko'rib qoldim. Shuni darrov ogohlantiraylik deb, hozir men sizlarga bir nimasini ko'rsatayda. Ko'rib hayratda qolasiz. Odamni ishontirib olyapti bular. Ya'ni kiber jinoyat degan yangi jinoyat chiqqan-ku. Oldin birinchidan internet ham yo'q edi, keyin ikkinchidan birovning haqqidan birov qo'rqardi. Endi kundan kun yangi ko'rinishda, hozirgi buni ko'rsangiz hayratda qolasiz. Buni qarang. Buni qarang, o'qinglar, qarang. Shoshilinch eslatmaymish bizga. Ya'ni hisobingizni ro'yxatdan o'tkazish uchun foydalangan mobil telefon raqamingiz tasdiqlanmagan. Ya'ni xuddi telefonimiz bloklanadi degandek 12 soat ichida emish, mobil telefon raqamingiz bloklanamish. Endi qarang, mana HTTPS ABF 222 ni bitta esiz telefonga virus o'rnalgan, tamom shu bilan. Astagfirulloh. Agar shu videoda shuna ishlar qilayotganlar ko'rsa, men aytardimda, "Ey, bu qanday inson bular?" Bu endi bir xil ko'rinishi bu. Bu bir xil ko'rinishni sizlarga aytayapman. Bu qanday dunyoga bir binoga kelgan insonda bu o'zimizni yurtdanglar qilayotgan bo'lsa kerak, menimcha shu ishlarda. Ve chet elda bo'lsa ham yo bir qanaqadir shu atrofdagi insonlarni bilgan odamlar qilayotgandir. Astagfirulloh. Shuning uchun musulmon odam birovning haqqini yeydigan, qo'pol bo'lsa ham aytaman, haromxo'r bo'lmaydi. Musulmon odam birovga haqqini yedirib qo'yadigan, bu yancha qo'pol lattavosh bo'lmaydi deyilganda. Shuning uchun demoqchiman, hushyorlik davr talabi. Xuddi mana men ko'rsatganimga o'xshagan har xil nomlarda kelayotganlar shashlik ezib qo'ymanglar. Jo'natgan odamga ilojisi bog'laninglar. Masalan, men shuna qilyapman hozir. Menga ba'zi bir do'stlarimizdan kelib qolyapti, o'zlariga bog'lanib, sizdan shu narsa keldi. Nima bu deyapti. 99% ezib olmang qoraga, ketib qoldi hammaga. Deyapti. 1-2% aytayapti, "Ha, men o'zim yo video tashladim, yo rasm tashladim" degan ma'noda. Hushyorlik davri talaba, ehtiyot bo'linglar. Shu ma'noda endi bir yurtdoshlar zarar ko'rib qolmanglar degan ma'noda. Hozirgi ko'rsatgan ilovani o'sha HTTPS joyini bittasiz telefoningizga o'rnar ekan, bo'ldi, tamom. Xudo saqlasin, nima ishini qilsa qilaverar ekan. Shuning uchun men iltimos qilgan bo'lardim. Uncha tushunmaydigan yosh yigitlarning qo'lida, qizlarimiz qo'lida telefon bo'lsa, ularga aytaylik. Keyin yosh katta otaxon, onaxonlar bor. Avvalo o'zimiz ogoh bo'lib, shunaqa firibgarlar domiga tushib qolmaylik, ehtiyot bo'laylik. Xudo saqlasin. Hech kimni moliga, joniga bir putur yetmasin, ilohim.